bugun biz sizlar bilan 26 oltinchi darsimizni va bugungi darsda elementlarni qo'shish va o'chirishni ko'rib chiqamiz dars rejasiga keladigan bo'lsak u 3 qismdan tashkil topgan bo'ladi darsimizning birinchi qismida element yaratishni ko'rib o'tadigan bo'lsak undan so'ng element qo'shish va darsimizning oxirini element o'chirish bilan tugatib olamiz unda keling birinchi bo'lib element yaratishdan boshlab olamiz JavaScript dasturlash tilida dom API ning maxsus create element metodini chaqirish orqali yangi element yaratish imkoniyati mavjud ekan demak biz dome apining create element maxsus metodini chaqirib o'zimizga kerakli bo'lgan elementni yaratib olar ekanmiz uning umumiy ko'rinishi quyidagicha demak dokument nuqta metod nomi create element va bu yerda teg nomi masalan p paragraph h 1 heading 1 yoki yokida bizga kerakli bo'lgan teg nomini ko'rsatib o'tishimiz talab qilinar ekan undan so'ng esa ma'lum bir opsion ham berib o'tsa bo'lar ekan Endi keling buni misolda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz bu yerda const paragraph nomli o'zgaruvchimiz barobar va bu yerda dokument nuqta create element demak bundan olding ko'rgan metodimiz chaqirlayotganini ko'rishimiz mumkin tig nomiga pi berib yuborilayotganini ko'rishimiz mumkin demak bu yerda biz p ya'ni paragraf elementini yaratganimizni ko'rib turibmizendi keling buni amalda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz bundan oldingi kodni albatta izohlarga olib bu yerda const paragraph barobar dokument nuqta create element va bu yerda mana pini berib yuboradigan bo'lsak hozir ekranga hech narsa chiqmadi lekin biz konsol log paragraph deb yozadigan bo'lsak demak bizda de paragraph element yaratilganini ko'rishimiz mumkin yana bir narsaga e'tibor bering hozir bu konsol lok qilgan o'zgaruvchimiz domda mavjud emas lekin biz dars davomida buni qanday qilib domga qo'yishni o'rganib olamiz endi davom etadigan bo'lsak yana bir jihat dom api orqali text yaratish uchun uning create textno metodia foydalanishimiz mumkin demak bundan oldin biz paragraph tagli element yaratgan edik agar biz faqatgina text yaratmoqchi bo'lsak document.createTextNode nuqta kreate metodini chaqirishimiz talab qilinar ekan endi keling buni amalda ko'rib yana yaxshiroq tushunib olamiz bu yerda const text document.createTextNode create yani ko'rishingiz mumkin va endi bu yerda xohlagan demak matnimizni yozishimiz mumkin yerda masalan bu yerda xat boshi yozilgan degan matn yozilgan keling buni ko'chirib olib bu yerga qo'yib va albatta buni ham console.log text deb yozadigan bo'lsak mana endi e'tibor bering Birinchisi P, ya'ni paragraf edi ikkinchisi esa mana tekst ekranga chiqqanini ko'rishingiz mumkin va u o'zida bu yerda xat boshi yozilgan degan demak tekstni saqlayotganini ko'rishimiz mumkin endi esa darsimizning ikkinchi qismi element qo'shishni ko'rib o'tamiz demak bundan oldingi mavzuyimizda faqatgina elementlarni yaratishni ko'rgan edik endi esa xuddi shu yaratgan elementlarimizni domga qanday qo'yishni o'rganib olamiz demak dom apining apen child metodini chaqirish orqali elementlarni o'zaro qo'shish imkoniyati mavjud ekan uning umumiy ko'rinishi quyidagicha demak biz birinchi bo'lib qayerga qo'shmoqchiligimizni tanlab olib shu elementimiz nuqta append child va endi bu yerda qo'shmoqchi bo'lgan elementimizni yozib o'tayotganimizda ko'rishingiz mumkin demak bizdan ikkita narsa talab qilinar ekan qayerga qo'shmoqchi bo'lsak xuddi shu qo'shmoqchi bo'lgan elementimizni birinchi tanlab olamiz va ikkinchi bo'lib yangi element yokida boshqa bir elementni tanlab olib bu yerda eppen childga berib yuborishimiz kerak ekan keling buni misolda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz mana ko'rishingiz mumkin bundan oldingi yaratgan demak paragraf elementimiz undan so'ng bu yerda tekst yozilgan va endi paragraf nuqta appan child yozilgani uchun endi bu paragrafimiz o'zida demak quyidagi tekstni saqlar ekan endi buni amalda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz bundan oldingi demak kodlarni o'chirib konsol loglarni endi bu yerda agar biz paragrafga qo'shmoqchimiz ya'ni appan child text deb yozib saqlaydigan bo'lsak ekranga hech narsa chiqmadi lekin bu yerda endi konsol log paragraf yozadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin endi bizda paragrafimiz o'zida boshqa bir notni ya'ni bu yerda xat boshi yozilgan degan matnni saqlayotganini ko'rishingiz mumkin endi keling bu demak paragrafimizni ma'lum bir divni ichida ko'rsatib beramiz uning uchun indeksga o'tib keling bu yerda bir div yaratib olamiz va bu divga id masalan box deb nom beramiz va hozir saqlasak mana ko'rishingiz mumkin demak div ekranga chiqmadi chunki divni ichi bo'm bo'shligi uchun bu yerga o'tib divni ko'radigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin demak divni ichi bo'm bo'sh endi esa biz xuddi shu divni ichiga boya yaratib olgan paragrafimizni qo'shib olamiz buning uchun demak nima qilamiz birinchi bo'lib divni ajratib olamiz keling div deb masalan yoki de box deb document get element by id va bu yerda box konsolda qiladigan bo'lsak boxni ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana o'tadigan bo'lsak mana box demak ekranga chiqdi endi bu yerda box appen child e'tibor bering bundan oldingi paragrafimizni berib yuboramiz demak box bu qo'ymoqchi bo'lgan elementimiz ya'ni ma'lum bir elementni tanlab olib unin ichiga qaysidir elementni qo'shmoqchi bo'lishimiz uchun birinchi shu elementni tanlab olishimiz kerak ikkinchisi esa qaysi elementni qo'shmoqchiligimiz ya'ni bu yerda paragraf yozilgan saqlasak mana e'tibor bering endi bizda boksimizni ichida quyidagi paragraf qo'shilib ekranga chiqqanini ko'rishingiz mumkin demak hozirgacha biz ikkita narsani o'rganib oldik birinchisi bu element yaratish ya'ni create element yokida create text node orqali element yoki text node ni yaratib olishimiz mumkin ekan ikkinchi o'rgangan narsamiz endi bu ma'lum bir elementga boshqa element qo'shish va uni domda chiqarishni o'rganib oldik va buning uchun biz append child metodidan foydalanar ekanmiz yana bir narsa dom api orqali berilgan node elementning parent ya'ni ota ona va child farzand elementlarini ko'rish imkoniyati mavjud demak biz ma'lum bir elementni ajratib oldik endi uning ota onasi yoki da uning farzandlari biz birinchi bo'limimizni boshida ko'rib o'tgan demak o'sha shajara daraxtini bilar edik va bu shajara daraxtida demak ota ona yokida farzandlarni ajratib olish mumkin ekan uning uchun bizda maxsus atributlar mavjud parentni ajratib olish uchun ya'ni ota onasini ajratib olish uchun parent element yokida parent note atributidan foydalanar ekanmiz agar berilgan elementni childrenlar ya'ni farzandlarni ko'rmoqchi bo'lsak demak childrendan foydalanishimiz yoki de child nodes dan foydalanishimiz mumkin ekan demak uning umumiy ko'rinishi quyidagicha elementni e tanlab olamiz har doimgidek get element by id yoki de query selector, deyarli farqi yo'q va undan keyin parent element va children orqali demak ota onasi yoki de farzandlari undan tashqari parent node yoki child nodes orqali ham demak ota onasi yoki de farzandlarini ajratib olishimiz mumkin ekan endi buni amalda ko'ramiz keling bu yerda boxni nuqta agar biz mana ko'rishingiz mumkin bu yerda parent element ya'ni ota onasini ko'rmoqchi bo'lsak hozirda birinchi indeksga o'tib qaraydigan bo'lsak buning ota onasi demak badiy chunki qolganlari uning siblinglari ya'ni masalan aka ukalari deb oladigan bo'lsak body uning demak ota onasi agar endi buni ekranga chiqaradigan bo'lsak masalan konsol log parent element deb ekranga chiqarsak mana ko'rishingiz mumkin console.log'da body badi ekranga chiqdi agar biz pastdan console.log box mana yani farzandni olish uchun demak childreni yozishimiz mumkin ekan childen yozadigan bo'lsak saqlasak mana yani ko'rishingiz mumkin endi yani html collection va buning ichida de demak p ya'ni paragrafni ko'rishingiz mumkin u o'z ichida de demak boyagi matnni saqlar ekan bu matnimizni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin demak mana element ajratib olib uning parent element atributidan foydalanib ota onasini tanlab olishimiz mumkin yoki da children atributidan foydalanib uning barcha farzandlarini ajratib olishimiz mumkin ekan va xuddi shuni demak parent not yokida child nodes atributlaridan ham foydalanib erishishimiz mumkin ekan demak bu yerda yana misol mana ko'rib chiqqan misolimizni bu yerda ham demak yozilgan ekan endi esa darsimizning oxirgi qismi element o'chirishni ko'rib o'tamiz va bu juda sodda metod hisoblanadi demak JavaScript dasturlash tilida dom API ning yani, remove bundan oldingi darslarda ham ko'rgan edik va bu metodni chaqirish orqali ko'rsatilgan elementni DOM dan olib tashlash imkoniyati mavjud ekan har doimgidek elementni ajratib olamiz va element.remove ni chaqiradigan bo'lsak bu elementimiz DOM dan olib tashlanar ekan albatta buni yana amalda ko'ramiz masalan boxni tanlab oldik hozirda box ekranga chiqadi agar remove ni chaqirib saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin hozir boximiz, demak DOM dan olib tashlandi hmlga o'tadigan bo'lsak ham bu yerda mana domda boks yo'qligini ko'rishimiz mumkin yana bir narsa Google ga to'g'ri qidiruv so'rovi berish orqali sizga kerak bo'lgan dom api ning metodlari haqida ko'proq ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi masalan siz qayiydir metodni nomini bilmasangiz Google ga to'g'ri so'rov berish orqali xohlagan metodingizni nomi qanday ishlatilishini bilib olishingiz mumkin bo'ladi masalan how to remove element from dom javascript deb yozadigan bo'lsak ko'rishingiz mumkin bizda element nuqta removni chaqirishni yokida boshqa saytlarda ham ya'ni havolalarda ham buni qanday ishlatishni ko'rib chiqishingiz mumkin mslan mozillaorg o'tadigan bo'lsak mana bu yerda demak remove metodini chaqirish orqali uni qanday qilib o'chirishni o'rgatgan ekan endi darsimizni shu qismda tugatamiz endi esa keyingi darsda hodisalar ya'ni eventlar o'zi nima ekanligi va ular bilan qanday ishlashni o'rganib olamiz